Savol bo'ladi. Nima uchun? Buni asosan ashu Surxondaryo, Qarshi, Qashqadaryolarga pachka beramiz. Sotgani beramiz. Sotgani beramiz. Bu pachka-pachka qilib tashlashibdi, o'ngaylar qattal-qattal qilib tashlashibdi. Mana men bola, kimga qancha kerak? Sotgani olaman, men o'zi savdogarman, biznesmenman deganlar bemalol aloqaga chiqavorar ekansizlar. O'ta katta Abiyom aka. Endi suvni rakvinani xolasa burchakka desa, bu yerga ham qo'yib beraverasizlar, baqasi baqa ham qo'yib beraverasiz. O'rtaga desa, o'rtaga ham qo'yib beraveramiz. Sizning kanalingizdan kelsa, mo'kasini skitga qilib beramiz. Aka, faqat sizlarda mana shunaqa stillar bo'ladimi yo boshqa variantlari ham bor? Nimalar bor? Bizda oshxona mebel, perxoshka, spalniy garnitur. Spalniy garnitur ham bor. Spalniy garnitur ham bor. Hozir ko'ramiz uni ham. Va zo'r bo'pti-yu, kichkinagina qichqan bo'pti aka. Sotgani olsa kelsa bo'ladimi o'zlaringiz bilan? Sotgani olsa kelsa arzon qilib beringlar, magazinlarga qilib beryapsiz. Magazinga qilib beryapsiz. Bemalolar, xudo xolasa. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Kuxunni mebel olaman deganlarga 390ligi, keyingisi 460ligi va bundan tashqari mana naqa bir-biridan go'zallari bor ekan. Xohlasalaring olib sotgani ham berishar ekan. Birinchi qo'l borib sexlarni ham ko'rsatamiz, narxnavolarni aytib o'tamiz. Nech puldan, dastavkasi bormi, garantiyalari bormi deganlarga bir-biridan go'zal mebellar shular to'g'risida ma'lumot yetkazamiz. Bizda yangilar shu o'ng tarafda podpisatsiya tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz, do'stlaringizga podlista qilsalaring, mashinalarni va bundan tashqari zo'r-zo'r bizneslar, zo'r-zo'r ishlab chiqarishlar faqat bizning kanalda bo'ladi. Endi shularni to'liq narx-navolarini aytib o'tamiz. Nimalar qo'yilgan, nimalardan yasalgan, garantiyasi bormi va qatlagacha ustanovka qilib o'rnatib berishadi degan savollardi. Va undan tashqari mana 3-chi variantini ham sizlarga to'liq obzor qilib beramiz. Faqat videoda oxirigacha ko'rsalaring, narx-navosini o'zlaringiz bilib olasizlar. Nechiga necha va nimalar qo'yilyapti va nima xususiyatlari bor deganlarga hamma savollaringizga javob olasizlar. Shu bittadan like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsalaring bo'ldi. Sizlarni uzoq kuttirmaymiz, videolarimizni boshladik. Ayollarni qiziqtirgan savol bor, ya'ni suvga chidamlimi, o'sha ishlatayotgan jarayonda ishib ketmaydimi yo biror narsalar bo'lmaydimi deganga endi Nodirbek akamdan avvalambor assalomu alaykum, charchamasan, tinchmisiz aka? Biz suhbat olaylik endi aka. Xo'p, bu nechiga necha aka? Razmerlari nimalardan bitgan? MDF mi, akril mi, o'shanda to'g'risi to'liq ma'lumot bersiz aka. Bunimiz 230 ga 390. 390, hop. Bu laminat materialda bo'lgan. Laminat bo'ladi. Rossiyski laminat. Ha, rossiyski. Oho, qo'shib qo'ydiganlari o'zi komplekti bilan aka. Hamma yo'g'i bor ichida aka. Hamma yo'g'i bor. Rossiyski. Ichlarini bitta ko'rsatib qo'yaveramiz. Nimalari, qava razmerlari nimalar bo'ladi. Ustunchasi, tumbichkasi qo'shimcha. Bo'ldi, tumbichkasi ham bor. Xo'p, aka, 390 deyapmiz. Bo'yi 230 bo'yi. Bo'yini xonadonga qaraman qilib berasizlar, pastroq ham, balandroq qilib beramiz. Balandroq qilib beriladi. Qilib beramiz uni. Endi videoda boshda savolimiz, suvga chidamlimi degan savolimiz. Suvga chidamli, rossiyski narsa. Ha. U suv suv kirmaydi. Ha. Avvalambor. Avvalambor suv kirmaydi. Bunda nima bo'ladi? Komplektdagi plitasi va rakvinasi tortadigan vishchkasi bo'ladi, to'g'rimi aka? Komplektda bu moykamiz bo'ladi. Bu gaz bilan vitskani o'zini xohishiga qarab oladi. Ha, demak bu yo'q bo'ladi. Ha, bu yo'q bo'ladi. Demak, asl fason turish uchun qo'yib turibsiz hozir. Fasonga ko'rinish uchun qo'yib turibsiz. Buni o'zi xohlagan, misol oqini olaman, boshqasini olaman, kattasini olaman, kichigini olaman degan odam o'zi xohlaganini oladi. Ha, demak o'shanga qarab olsa bo'ladi. Ha, shunga qarab yasab beramiz. Ha, uni razmerini ham, uni ham mobodo. Buni hali 6 talilari chiqqan 6 taligini ham qo'yib beraverasizlar. Qo'yib beraveramiz. Ha, demak xohlagan razmerda, xohlagan joyiga, xohlasalaringiz pech qo'yadigan joylarni ham qilib berasizlar. Qilib beramiz. Xo'p, aka, sizlarni ko'pga soladigan qilib qo'yib beramiz. Ha, betini ham. Keyin necha xil variant bor mana shunaqalarda sizlarda? 20 xil bor bunda. 20 xildan ortiq. 20 xildan ortiq. Bayetiga xohlasa gaz balon qo'yadi. Ha, gaz balon qo'yadigan qilib beradilar, qatamdan, kattasidan. Bu sharoitga. Ha. Xohlasa hali endi soladigan qilib qilib beramiz. Buni ham iloji bor. Ilojisi bor buni ham. Xo'p, aka, mashina modeli nima deylar nomi? Mashina modeli nomi. Bu Hightech Fason deyiladi. Hightech Fason. Hightech Fason. Qatlagacha dastavka bor. Vodiy bo'ylab dastavka bor. Ha, bepul. Bepul vodiy bo'ylab. O'rnatib berishi hammi ichidan? Ha, o'rnatib berish ichida. Ichida bo'ladi. Vodiy bo'ylab ichida. Aha. Boshqa joyda dastavka yo'l kirasini o'zi qilsa, biz o'rnatib beramiz. Voha Toshkentlarga kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda o'rnatib beramiz. Gap yo'q. Demak, Voha Toshkentlarga kelishilgan holatda
Endi mashina sizlar o'zi obzorni hisob qildik. Narxiga kelsak qancha ekan? Buni narxiga kelsak, hozirgi kundagi narxi, uzr bir muddatga vaqt bo'laman. Buni bir oydan keyin ko'rib, 2 oydan keyin, 3 oydan keyin ko'rsangiz, yo narxi oshishi mumkin, yo tushishi mumkin. Hozirgi kundagi narxi bu iyun nida turibmiz. Hozirgi kundagi narxi 2 400 000 so'mdan qilib beramiz. 230 ga 1 metrini. Ha. 2 400 000 so'mdan qilib beramiz. Ya mana shu hozir necha pulga tushadi? Mana shu komplekt hozir necha pulga tushgan endi? 4 metr bo'lsa, demak 2900 4 ga ko'paytirib oladi. 2400 4 ga ko'paytirib oladi. Ha, 2400 000 endi. Demak, hisobda aqbag'i 10 millionga yaqin. 9 million 600 000 atrofida. Mana ko'rib turasizlar, aka, bundan go'zalrog'i ham turibdi. Hammasi bir-biridan go'zal, ajratmaymiz. Bunimiz nechiga necha razmerlarni aytib o'tsangiz. Bunimiz 460 ga 330 bunimiz. Aha. Assistiya, chidamli ham yo'qqa. Bu material nima deyiladi buni? Buni materiali bu xalatini bo'lsa ham bo'lar ekan-a. Kirashingni MDF bu. Aha. MDF materiali. Kirashingni MDF materiali. Mana svetlarni ishlab qo'yishdi tamam, mana shu joylariga. Xo'p. Buni razmerlarini ham o'sha uyiga moslab qilib berasizlarmi? Ha, uyiga moslab har xil turda qilib beramiz. Aka, yana bitta qiziqarli savol bor-da. Biz ugalog qilmoqchimiz. Siz ugalog ham qilib berasizlarmi mashina? Ugalog ham qilib beraman. Ugalog ham bo'laveradi. Bo'ladi, bo'ladi. Demak, xohlagan razmerni aytsa, o'shanga qarab qilib berilaveradi. Ammo vashcha zo'r udar qilishibdi hamma yo'g'ini. Behijolat. Yana bir narsa, aka, buni material, buni ham suvga chidamlimi? Mana bitta nimalar qo'yilgan? Mana u naklinka yo'q. Kafel, kafel buni biz. Bu kafelmi bu? Kafel. Ha, kafel ekanmi? Kafel. Bu rossiyskiy stanitsiya buni. Aha. Suvga chidamli, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, buni qatlagacha dastaga qilib beryapsan. Nargi bilan bir xilmi dastaki, vodiy ichi bepulmi? Vodiy ichi bepul buni dastakasi. Buni iloji bor. Iloji bor. Va zo'rku, mana vodiy ichi bepul deyaptilar. Ko'rinishi o'ta go'zal ekan, to'g'risi bor-u. Buni 1 metrini 2 900 000 so'mdan qilib beramiz. 1 metri 2 900 000 so'mdan qilib beramiz. Ay, bo'yi qanaqa hisoblanadi bo'yi? Bo'yi shu 230. Ha, o'sha 1 metr 230 i 1 million 2 900 000 so'm. Uzr, uzr. 2 900 000 so'mdan ekan, hisoblab chiqarib olasizlar. Dastavkasi bor ekan, bor ust. Dastavkasi bor, rakminasi bor. Ichida. Ichida rakminasi. Ha, qo'shib berasizlar. Bo'ldi gap. Aka, keyin ma'no bilan billa olsa qanaqa bo'ladi? O'shani ham aytib o'tinglar. Bu addeni sotiladimi? Qanaqa? Buni bunisi bilan desa, buni narxini biz aytamiz, mana narxi deymiz, shu narxda olib. Ha, o'sha bugungi narx qanaqa bo'lsa, o'sha narxda aytib berasizlar. Bundan foyda qilmaysizlar. Bundan foyda qilmaymiz biz. Bo'ldi, zo'r bo'lyapti. Mebeldan foyda qilamiz. Ha, demak, mebeldan o'zlarini hali mehnatlariga foyda olishadi, lekin ma'nuni o'zini narxida arzon joydan olib berishadi. Olib beramiz. Gap yo'q, zo'r variant bo'ldi. Kimlargadir qiziq bo'lsa va kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsalaring. Aka, endi buni aytdik. Keyingisini, keyingilari, mana nima bu? Mashina aytib o'tdi. Bu eshigi tagiga perevoshkamiz bu. Xo'p. Nechiga nechi bu aka? Bu 1.35 ga 210. 210. Narxi nechi pul? Hozirgi kundagi narxi. Hozirgi kundagi narximiz buni 1 million 600 000 so'mdan beramiz. Ha, 1 million 600 000 so'mdan beriladi. Demak, dastavkasi yo'q. Dastavkasi. Yo'lkidagi o'sha damasi nechi pul olsa, o'shani qilib beradi, bo'ldi. Buni o'rnatib berishlaring shart emas, o'zingiz bu odam qo'yib olaveradi. Qo'ysa bo'ldi buni. Qo'yib olsa bo'ladi. Endi manaqa domlarga yozib, kichkina kuxnalarga nechi pulda mashinalarimiz? Ularimiz 1 million 100 000 so'mda. 1 million 100 000 so'm ash turishi. Nechiga necha razmeri? 1.20 ga 2 metr. 1.20 ga 2 metr. İki xil uch xil varianti bor ekan. Mana ham chiroyli ekan. O'ziga yarasha, bu ham chiroyli ekan. Tonni ilojiga yaxshi ko'rganlarga buni ekan, sal ochroqlari buni ekan. Endi aka, bu sal kattaroqlari qanchadan bular? 2 metrligimiz. Aha. Hali domlarga tushadigan razmeri bu ham. Ha. Buni 2 million so'mdan beramiz. Hozirgi kunda narxi. Hozirgi kunda narxi. MDF bu ham, kirashingni MDF. Bo'yi 2 metr. 2 metr, ha. Dastavkasi bormi yo'qmi buni ham? Siz aytib o'tinglar. Buni dastavkasi yo'q, buni dastavkasi. Bulardiki yo'q. Bulardiki, bular oxirgi narxda. Oxirgi taqalgan narxda bular. Ha, demak tushunarli. Sotgani olsa kelishsak bo'ladimi o'zlaringiz bilan? Sotgani olsa kelishib arzon qilib beringlar, magazinlarga qilib beryapsiz. Magazinga qilib beryapti. Bemalol, xudo xolasa. Xo'p, bunisi ashu razmerdanmi? Bu ham 2 metrli shu razmer. Shu razmerda, shu narxda. Demak, mana u keyingi narsa. Demak, demak to'rosi bitta ekanda hisobda to'g'rimi aka? Bir xil razmerda to'rog'i. Xo'p, aka, mana naqshli nima deyiladi bu va qayerga deyiladi? Aha.
şu dom yeşil tayı patinki koyduk ya. Ha, böyle hoş yalnız. Ha, buldu, buldu. Maşını yan içini bir daha açık görseteyli. Cüde güzel. Zor, fasonu zor. Aşı ne iş bu? Hazır gündeki narkı. 1 milyon 700 bin insan bunlar. 1 milyon 700 bin insan. Maşı duruşu. Kelo opke tamamen selam. Pastaya girerken hep benim olamur hocam çıkıyor orasıyla. Bu ne suçu bu? Kül Rayman kanaka sivet bu. Bu seri. Seri, aha. Bunun narkı 1 milyon 600 bin insan bu. 1 milyon 600 bin insan. Ne çıkıyor ne çıkıyor razmiyeli? Bu yan 1.35'e 2 metre. 1.35'e 2 metre. Manın suçu mal hoş neyse bu yan vahşi zor eken bu yan. Bu yan şu. Hoca... Bunu 35'e 2 metre bunun aha. Boyumuz. Narkı çi? Narkı 1 milyon 600 bin insan. Bu yan 1 milyon 600 bin insan. Bu yetiye patinkasını koyup. Aha. Hamet otları benim ola, ki var orada. Otları benim ola, ki. Kötü orada. Ana, ilacı bol, ana. Hemen taraflama. Şimdi eke... Bu kişi rağı degenimiz. Bu kişi rağı kanaka bu. Bu kişi rağımız 1 milyon 100 bin son. 1 milyon 100 bin son. Menge patinke koyganı bolsa bu oldu. O ayna kere edilse. Cene külüç pülüçle herhalde telefonla meşgidi kopya da tura uğradı. Evet yani pülmülünü sopya da zor. Hadi gül güllü adı melke kopyasalarını o da güzel eken. Fason dizayn zor işlen gereken. Eşitayı da şu aynaya kadar çıketişe muaz. Şimdi keyingi videoda başlık kursatkanımız öyle üçüncü varyantını kursatıp otamız. Üçüncü varyantımız bu akrilden burada ki. Akril varyant bu. Bu akril. Ponlisti. Ponlisti akril. Hop, aka bunda hatta ki duhopkalar geçe koyup taşıyapsılar ha. Vahşi zor, komplekti zor koyup sila maşinesini. Hop, bu neçige neçe bu? Buyumuz 230'ge, toru 30. 230'ge, toru 30. Hama hususiyatlar da bor, böyle içlerini hem kursatı otamız. Ve muşiler de bor. Oh! Pakaçası uzu bilen bana. Toktaydı ama işte pakaçası uzu bilen. Komplekt yani ovalı şunu taşıp, ahla taşıp gelir orasıyla yok kalan. Yani uz avtomatik yapılıp kalı uğradı. Maşı udarı. Bana. Hama yokunu, o şey Robert Fuchs'da uz avtomatik fıstı bana uzu apkir geçirdi bana. Ama koyu var genç için tartı apkir geçirdi uğradı. Kıynal yürümez eken sile. Hop, aka bunu kamera işletilen yan idişlerini tepeye koyardı. En tepesiye. Koşunca koyup koyulgan. Agar aşağıda uyu balandırağla borta, endi bizi uyumuz mana rostini aytsam, mana uyum balandda, o'shuna qalarga balandroq variantda qilib berasiz. Variant qilib qo'yaramiz. Ha, tepasi kattaroq narsalar, jomroq bilan narsalar turaveradi. Xudo xolasa, gap yo'q. Endi bu nech puldan deyilyapti va qadlaygacha dastavkamiz bor. Doimgi savolimiz. Buni 2 million 800 ming dan qilib beramiz. Aha. Vodiy bo'ylab dastavka. Bepul. Bepul o'rnatib berish bepul. Bepul buni ham. Vodiy yag'iga. Kelishilgan holatda. Toshkentga, Voxaga, hamma yoqqa kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda o'rnatib beramiz. Ha, buni ham magnitlari o'sha kafeldan bo'lgan-a? Yaxshi narsa. Nima dedingiz? Rossiyskiy stanitsa. Mashinasi. Mashina. Aha. Gap yo'q, zo'r. Endi ko'rib turibsizlar, endi hali nima deysiz? Nima desa bo'ladi. Orcha gap baho berishdi, hojat yo'qdi. Reyanli borini ko'rsatyapmiz. O'zlarini bitta e'tibor beryapsizlar. Kerak bo'lsa akamizga mana shu joyini bitta screenshot qilib turib, mana shu aka mashina bitta menga jo'natib yuboring masalan, akamiz jo'natib olar ekanlar. Voxaga albatta kelishilgan holatda ekan. Keyin siz agar magaziningiz bo'lsa, o'zlarini sexlarini hozir yana bor sexlarni ko'rsatamiz. Sexlarda arzon narxda sotgani ham berar ekanlar. Beramiz, sotgani. Imkoni bor. U boshqa narxda bo'ladi. U boshqa narx. Hozir buni kvadrati qanaqa bo'ldi endi bo'lib oxirgi narx. 1 metrga 230 ligi. 2 million 800 ming so'mdan bo'ldi. 2 million 800 ming so'mdan bo'ldi. Hali kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Hamma savollarga 1 million 1.5 milliondan boshlab buyoqqa ketaveradi. Bu sizga arzonroq qilib berin desa, bo'yini pastroq qilib. Buni iloji bormi arzonroq? Bor, arzonroq. Nimalarni farqi bo'ladi aka? Nima o'sha tushuntirmayman. Bo'yi jiccha pastroq bo'ladi bo'ylari. O'shanga qarab arzonroq ham, qimmatroq ham bo'laveradi. Demak, tepadagilarni o'zini nimaga umuman tepasi kerak emas. Mana tikilsa, tepasini olib tashlab, aloqa chiziqcha qilib bersangiz ham bo'laveradi. Ha. Mana variant sizlarga. Lekin hamma yo'q, menga tursin desalaring, hamma yo'q komplekt qilib berarkanlar, yo'q. Menga tepasi kerak emas, bari tepasiga ishlama qo'ymayman desalaring, tepasini o'zini chiziqchalik qilib berar ekanman. Taxminan mana nimaga o'xshamay, bilga o'xshab.
Xohlasalar ham shunaqa variantlari ham bor ekan. Xohlagan variant bor. Sizda Telegramda rasmlar bormi? Tashlab berasizmi shular? Ko'pmi variant? Bor, Telegramda bor, tashlab. Keyin mana shuni uglavoy deb polsa uglavoyga yasab berasizmi? Uglavoy ham yasab beramiz. Iloji bor. Iloji bor. Uni kelishinglar. Kelishilgan holatda. Gap yo'q. Bemalol shu pastdagi raqamlarga murojaat qilsalar, endi sexizga borib ko'ramiz aka, realnisini, hali bo'lak voqealikni ko'rsatamiz. Xudo xolasi, inshaalloh. Mana do'stlar, endi ishxonalariga keldik, ish jarayoni. Aka, bu yerda nechta odam ishlaydi hozir? Bu yerda 16 odam ishlaydi. Aha. 16 odamni hozir 4-tasi ish o'rnatishga ketishgan. Ha, ha, ha. Ish ham o'rnatishadi, mebel o'rnatishadi. Mebel o'rnatishadi. 40 ta boshqa odamlar, to'g'rimi? Materiallar da bor, hamma yoqda bor, hamma yoqda. Ha, qilib ekan jarayoni. Ishlari İçkari tayyorlayotgan bo'ldi. İçkari tayyorlayotgan joyini ko'rsatamiz. Ketdik. Endi bu yerda krasik sepish jarayonim aka bu yerda. Yetik krasik sepish jarayoni tayyorlayapmiz. Ha, krasik sepilyapti. Olmanglar bo'ldi. Zo'r, maladdes. Bu yerda kraskalar sepiladi, laklar sepiladi, bezaklar beriladi. Beriladi bu yerda. Ha, bu tarafda nima ishlar bo'ladi? Bu tarafda tayyorgarlik. Teramiz. Mana anaqa uzoqqa olib ketaman deydiganlarga. Ular upakovkalar qilinadi. Upakovka qilib. Aha. Mana shu upakovka tayyor bu, o'zi. Tayyor bu. Har dollarga o'zi jo'natib olasizlar inshaalloh. Inshaalloh. Mana shu yerda tayyorlanadi. Mana ishxonani ko'rib turibsizlar, pokizagina va undan tashqari tayyor ishlarimiz bor. Xo'p, aka, bu yerda nima-nimalarimiz bor? Bu yerda mana perexoshkamiz yangi, yangi fasonli. Yangi fasonlari kattasi. Aynilari bilan. Yangi ochiladi bu. Va zo'r bo'pti-yu, kichkinagina qichqan bo'pti aka. Qichqan bo'ldi. Voy, bu chiroyliligini qaranglar buni. Bu fasonni qaranglar, dizaynni yorib qo'yishdi, dizaynni. Voy, dalki, hammamiz yangi fason ham kattaroq fasonda bu, hali. Kattaroqmi bu? Uncha kattaroq. Xo'p, bu katta kichik qilib qilib beramiz bundan ham. Bu necha pul hozirgi kunda aka bu? Bunimiz 2 million 400 ming so'm. Nechiga necha bu? 1.62 220. 1.62 220. Xo'p, mana bu jigar rangida narx o'zgaradimi? Yo'q, o'zgarmaydi jigar rangida. Hop. Bu necha pul olaman? Ko'proq olaman magazinga sotganda desa, ular bilan alohida, ularga alohida iloji bor. Iloji bor. Skidkasi ular, bonusi bor. Skidki bor. Ha-ha. Kelishgan holatda upakovka xohlasa tikka holatda qilib qilib beramiz. A, demak, shu holatda ham olib borsa bo'ladi, xohlasa upakovka holatda jo'natib olishda ham iloji bor, imkoni bor. Zo'rlar ekan mana. Kuglinglarimiz bor. Hozir kuglinglar ko'rsatamiz. Har xil rasvetlar. Bu yerda ranglari o'zgaryapti o'zi. Bemalol. Mana manisi sal maloshliroq ekan manisi. Shiz zo'r. O'ta go'zal. Endi nariyaqqa o'tib ko'rsatamiz. Xo'p, endi bulardan sraz oshxona mebellariga o'tamiz. Oshxona mebellari nechiga nechisi bu aka? Bu 242 metrlik. 242 metrligi. MDF'li, kirashimli MDF. O da güzeller diye bu. Aka, fakat sizlerde maşinaki stille bulanı ya, boşa variantları ya, nimalar bu? Bizde aşına mebel, peri hoşke, spalini gantur. Spalini gantur mu? Spalini gantur mu? Hazır, kör abdun ya. Ulan bir lacı olsa kör abdun. Aka, videoda okur geçiyorsa rasimlerini koyup orası ilacı bu. Rasimlerini nimakı veririz. İlacı bu. İlacısı bu. Teşekkür ederiz. Akeler, yani bir tane sana ait oluşu isten çıktı şu orunda. Tepesi bu hali qo'yib ulgilinmagan. Ma'nosi mana qo'yilgan mana tayyor. Hali changi ham artilmagan. Ko'rib turibsizlar, changi ham artilmagan. Yangi xolasalarning yashini tepalarini qo'yib, chiroyli qilib, pasol dizaynlarni qilib berishadi. Hop, endi bunisi necha pulligi aka? Bunisi 2 million 300 ming so'm. Buni ham 2 million 300 ming so'm. Bunaqa tepasi ikkisi bir xil hisobda. Faqat bunaqa gulida farqi bor ekan, mo'ali boshqacha oylik gulliki. Bunda rishotkalik ekan aka. Kimgadir bunaqa fason yo'qsa buni olaverar ekan, pashosta. Kimgadir bunaqa fason bo'lsa buni olaverar ekan. Kimgadir shkafli bo'lsa shkafli qilib beramiz. Shkaflikda ham iloji bor. Har xil fasonda qilib qilib beramiz. Sotgani olaman desa ham imkoni bor. Sotgani olaman desa ham imkonlari bor mana. Gap yo'q, tayyorlangan, tayyorlab qo'yganlarimiz bor mana. Mana mana shu yerda xohlasa tikkalab beramiz, xohlasa shu turishda pachka qilib beramiz. O'zi tikkalab ham olaveradi. O'zi tikkalab ham olaveradi. Gap yo'q, mana pachka-pachka qilib tashlashibdi, o'ngoylari qattol-qattol qilib tashlashibdi. Mana bemalol kimga qancha kerak, sotgan olaman, men o'zim savdogarman, biznesmenman deganlar bemalol aloqaga chiqa olar ekansizlar. O'ta katta abiyom aka, kimgadir zarur bo'lsa bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Endi biz nariyoqni ko'rsatamiz. Mana endi tashqariga chiqdik. Bu aka, men haligina tushunibmanki,
Ben kuhun edip ben. Ya bu spalı geldi durak ya. Başka hamasi. Bu hamas spalı geldi. Bu tayarlan yaptı bu. Bu tayarlan eken cereyanı. Tayarlan cereyanı. Bir de nemege yok diyen. Bundan ise bunda high tech ise high tech'ten beraber. Video da ahırı geçiyorsa resimleri göstereyim. Video da ahırı geçiyorsa resimleri taşıyayım beraber. Bu deme hazır. Benim on kolda turgen. Ben şunu paçkelen gene mi hazır gene? Şunu paçkelsin bu. Ha, bu tayarları. Hı hı. Şu. Maşını uca objekti yap, her doğru bu. Şunu her doğru bu. Maşını kesin yükler veririz. Haa, şu vahaya, o bari satadı akelerim. Akelerim satışıyordu. Eğer boşu satıcılar çıksa, gelişinle. Gelişinle halatı veririz. Gap yok. Demek o şey etilgen aradı, anca orzan buladı. Anca orzan buladı. Gezini bastan gördüm, orzan yine aldım deselerin. Gezini bastan gördüm dese, anca sikitkesi var. Var. Gap yok, şu joyge. Şu joyge bir tane like basıp böyle indi. Hatta dur ornatı verdim deyiz, o şeyinle ilacı var mı ki? Ornatı, haz balla ornatı geçtik, bari köremiz. Balla ornatı kel, ucu köremiz şunu ornatı. İlacı var. İlacı var. Bana dostlar, şimdi üyde, haradangı, ornatılgen, cereyangı geldik. Hop, bana kurduruzla, kokuluyana, kanaka cereyanda kurulgen ve stilini kadar kurulgen eken. Şimdi başladı bir de, nasıl ahamet veresiyle, uglavoy. Halika videoda başta ayet oldu, uglavoy halatlayan, kurup veremez, iş oldu. Hop, akem aşın netçige netçe mesela razmiyede. Bunu biz 3.5 ge, 1.5 metre, 5 metre ofşi. 5 metre. 5 metre. Pas kara, tepas ok. Tepas ok stilni bolsa, tanlanır. Stilni. Kimgadir jahil bolsa, yana şu orada akem fakat ok, fakat kara mı yok mu? Her kıl stil. Bazarda körgen rengimiz kök edi. Bu ok kara. Her kıl hohlagen stilde kılı beraber. İlacı bo. İlacı bo. Hohlagen stilde, hohlagen rengde bana gördüler. Keyin xohlagan dizaynda, xohlagan dizaynda qibirishdi iloji bor. Bu svetlari kerak emas, menga bitta pastroq bo'lsin degan uchun mana akamizga. Ha, hali oddiy to'rburchak bo'lgan. Qilib berdik. Oddiy to'rburchak holatda bo'lgan ekan, tepalarda svetchalari kerak emas ekan, sabab o'zlarida svetchalari bor ekan. O'sha haladanligimiz joyi bu. Haladan razmerini aytishgan, o'shani ham qutib tashab ketgansiz. Tashab ketganmiz. Ha, demak razmerini aytsa, bunaqa pechini razmerini aytsa, buni ham imkoni bor. Va xohlagan stildagida suvni rakvinani xohlasa burchakka desa bu yerga ham qo'yib berasizlar, faqatsa bu yerga ham qo'yib berasizlar. O'rtaga desa o'rtaga ham qo'yib bera olamiz. Ha, uni ham imkoni bor. Imkoni bor buni ham. Gaz, vitichka, hamma yo'q iloji bor. Iloji bor. Mana hozir necha pulga tushdi va necha kunda o'rnatib ketdilar deng? Buni 14.5 millionga qilib berdik. Aha. 5 kunda o'rnatib ketdik. 5 kunda o'rnatib ketdik. 5 kunda o'rnatib. Endi zakaz bergandan keyin bitishi ham hisobini olinadi. Bitishi ham hisobini olinadi. 5 kun, 5-inchi kunda o'rnatib ketdik. Xudo xolasi, inshaalloh. Vodiy bo'yida dastakasi mutlaqo bepul ekan. Toshkentga yo'qsa, Voxaga bo'lsa, yo'lkasi qo'shilinar ekan, kelishilgan holatda. 10 kunda edik, 5 kunda olib kelib o'rnatib ketdik. 10 kun deyiladi. 10 kun deyiladi, 5-inchi kunda olib kelib o'rnatib ketdik. Mashhi zo'r. Keyin tonli qora bo'pti, menga stil yoqdi. Keyin ko'rib tursa, tepasi oq. Oq svet tushganda, yana yarkisi qaytarishini hisoblayman. Mashhi zo'r bo'lgan ekan, shu joyga ahamiyat berasizlar. Bu rang o'ta muhim narsa. Pasi endi bo'laveradi, kirchim olgina, dog' qolarda ham artsinetsiz imkoni bor. Mana halidan ustidan foydalanadi. Ha, tepasidan o'sha katta-katta narsalar ham qolsalar ham bo'laveradi. Zo'r. Menga o'zimga yoqdi, lekin agar kimlardir shu joygacha ko'rgan bo'lsa, yoqdi, mana shu oxirida stilnisi desalaring, gazini bosdan ko'rdim desalaring, akamiz albatta o'sha skitkada qilib beradilar. Bemalol, пожалуйста, xohlasanglar mana shunaqa stilni, xohlasanglar ham qizil, ko'kka qanaqa rang to'g'ri yoqsa, o'sha rangli fasondan tashlasalaring, yasab berishadi. Yasab beramiz. Ashu sizning kanalingizdan kelsa, mo'kasini skitka qilib beramiz. Xudo xolasa. Keyin yana skitka qilib, ham mo'kasini qo'shib beramiz. Keyin yana bitta narsaki, hop, mashi hozir 5 metr deyli. Oldindan sizga necha pul tashlab berish kerak bo'ladi? Oldindan 50%. 50%. 50%. 50%ini o'rnatganimizdan keyin beradi. Sirasi. Plastik, o'tkazish, naqd pul farqi yo'q. Farqi yo'q, iloji bor. Iloji bor. Demak, oldindan 50%ni tashlayotgansizlar summani, o'sha razmerlarni aytasizlar. 50%ni tazaladim, bunaqa bunaqa stilda, bunaqa razmerda deb xolasan chizib bersalar ham o'sha stilda qilib berishadi. Zo'r, menga yoqdi. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deb qolamiz. Bittadan like bosib, do'stlaringizga podrisa qilishni unutmanglar va kuflarni ham bitta ko'rsatib o'tavering shu bahonada. Stilli, manaqa o'zi oilaviy o'tirasiz. Oilaviy deb rosa kichkina oilaga mos xonadon ekan. Zo'r, oddiy, xicham, qulay,
kurul gelen kem. Hala des büyür dersipse üyeler geyem. Bu joy Andijonda turibmiz hozirgi kunda. Adresini to'liq aytmaymiz, Andijon shahrida turibmiz.